Farg'onalik klientlarimiz uchun navbatdagi zakazlarimizni tayyorlab qo'ydik. 8 ta 3,5 metrli yakandoz, 8 ta kvadrat yostiqlari, ikkita shunaqa uzunchoq bolishlari, ikkita yumaloq bolishlarni tayyorlab qo'ydik. Qirg'oqlari doimgidek, qizlar, mana, original qalin popuklar solingan. Ichiga qanaqa paxta solasiz deb rosa ko'p klientlar savol berishyapti. Mana, qizlar, paxtamiz oppoq, ishonchli. Bemalol zakazlaringni, paxtalarni ochib ko'rsalar ham bo'ladi. O'rtasiga замочка lar qo'yib beramiz. Hidsiz, oppoq, shunaqa yangi paxta ishlatamiz. Mana shu komplektimiz narxlari sizlarga qiziq bo'lsa, Telegram kanalimizga ulanib olsalaring, qizlar, Telegram kanalda narxlari bilan chiroyli qilib tushuntirib beriladi. Hammasini narxlari har xil bo'ladi, razmeriga, materialiga qarab bo'ladi. Sizlarga qanaqa ko'rpacha kerak bo'lsa, qizlar, bemalol Telegram kanalimizda savollar berishlari mumkin. To'liq ma'lumotlarni Telegram kanaliga joylab boramiz narxlari bilan.